o'lsang kim yig'laydi 46. oltinchi bob yo'lda vaqtdan unumli foydalan agar ishga borish vaqti bir tomonga yarim soatni tashkil etsa siz yil mobaynida mashinada qirq ikki sakkiz soatlik ish kunini o'tkazasiz o'ylab ko'ring shuncha vaqtni oynadan qarab bo'lmag'ur orzularga berilishga ora sira radiodan berilayotgan dahshatli yangiliklarni eshitib qo'yishga sarflash mumkinmi <imitimus> <imitimus> hayotda salmoqli muvaffaqiyatlarga erishgan ma'rifatli tanishlarimdan ko'pchiligi o'zlarini bir odatga o'rgatishgan ular mashinada radio emas audio yozuv eshitishadi shu yo'l bilan ular rulni boshqarishga ketgan vaqtlarini to'laqonli saboq olishga mashinani esa harakatdagi universitetga aylantirishadi agar siz mashinangizni g'ildirakdagi kollejga aylantirsangiz bundan ortiqroq foydali mablag' sarflashni tasavvur etishning o'zi mushkul avvalo ishga charchab xorib asabiy toliqib kelmaysiz axir yo'l bo'yi o'zingizga saboq beruvchi yozuvni eshitganingiz sababli vaqt sezdirmasdan o'tib ketgan siz o'zingizni diqqatingizni jamlangan jo'shqin ishchan kayfiyatda his etasiz kundalik turmush qarshingizda qanchalar bemisl imkoniyatlar eshigini ochayotganini anglab turasiz va hokazo sizning suhbatingiz kuchi va vaqtini hayotini yaxshilashga sarflashga chindan ham astoydil ahd qilganmi yoki yo'qmi buni aniqlashtirishning eng oson yo'li undan mashinasida radio ishlayotgan ishlamayotganini so'rashdir to'laqonli hayotning ashaddiy tarafdorlari mashinada radioni emas faqat audio yozuvlarni eshitadilar o'zim necha marta guvoh bo'lganman hayotda muvaffaqiyatga erishgan obro'li odamlarning mashinalariga chiqqanimda yig'ilib qolgan audio kassetalar ko'pligidan hatto o'tirishga joy topilmay qolardi bugungi kunda deyarli barcha kitoblarning shuningdek rag'bat va yetakchilik bo'yicha eng yaxshi dasturlarning audio yozuvlari mavjud shaxsan o'zim har oyda kamida beshta yangi video yozuvni eshitishga harakat qilaman bularning mavzulari to biznes sohasidagi so'nggi bestsellerlardan tortib vaqtni boshqarish ijodiy ibtidoga turtki berish nekbin fikrlash mahorati yaxshi kayfiyatni asrash ruhiy qoniqish hosil qila bilish dasturlariga qadar